Yoshlar orasida giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalar tarqalishining oldini olish, turli huquqbuzarliklarga qarshi kurashish, osoyishtalikni ta'minlash maqsadida ichki ishlar organlari tomonidan tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi jarayonlar haqida hozirgi lavhamizda tanishing. Birinchi manzil tuman hududida joylashgan 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi bo'ldi. 1 fevraldan 1 martga qadar yoshlar orasida giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalar tarqalishining oldini olish oyligi doirasida ta'lim dargohida o'quvchi yoshlar bilan uchrashuv tashkil etildi. Unda kuchli ta'sir qiluvchi moddalarning inson hayotiga salbiy ta'siri va huquqiy oqibatlari haqida aytib o'tilib, o'quvchilar uchun men giyohvandlikka qarshiman shiori ostidagi film namoyish etildi. Bu mavzuda seminar treninglar o'tkazildi. Uchrashuvlar davomida o'quvchi yoshlarni qiziqtirgan savollarga javoblar berilib, giyohvand vositalar, psixotrop moddalar to'g'risida tushunchalar berildi. Ularni keltirib chiqaruvchi sabablari va huquqiy oqibatlari to'g'risida to'liq ma'lumotlar berildi. Yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida tashkil etilgan hunarmandchilik va sport to'garaklari faoliyati bilan ham tanishildi. Bu kabi tadbirlar tumanning 247-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham olib borildi. Tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan jinoyat va huquqbuzarlikka olib kelayotgan omillar bir necha misollar orqali tushuntirildi. Shundan so'ng tuman ichki ishlar va milliy gvardiya xodimlari bilan birgalikda ko'p qavatli uylarda xonadon bay profilaktik ishlar olib borildi. Xonadon egalariga kirish eshigi yonidagi buyumlarni qarovsiz qo'ymaslik, uy yoniga joylashtirilgan avtomashinalarni ochiq qoldirmaslik yuzasidan tushuntirishlar berildi. Keyingi manzil Qashqar mahalla fuqarolar yig'inida esa hududda sodir etilgan o'g'irlik jinoyati muhokamasi bo'lib o'tdi. Bundan bu yog'iga bu kabi holatlarning oldini olish lozimligi, huquqbuzarlik va jinoyatga qarshi kurashishda mahallaning o'rni muhim ekanligi ta'kidlandi. Qurilish obyektlarida ishchilar xavfsizligini ta'minlash, yong'in sodir bo'lishining oldini olish, elektr tarmoqlariga ulanishdagi ehtiyotsizliklar, navbatdagi lokatsiyada ishchi xodimlar bilan bo'lib o'tgan suhbatda mana shu jihatlar alohida aytib o'tildi. Profilaktik tadbirlar Yunusobod tumanidagi dehqon bozorida ham davom ettirildi. Bozor hududi ichi va tashqari tomoni tunu kun post patrul xizmati xodimlari va profilaktika inspektorlari nazoratida. Tadbir doirasida do'kon va rasta egalariga keng tarqalgan onlayn firibgarlik jinoyati haqida to'liq ma'lumot beruvchi flyerlar tarqatildi.